Bu sport kompleksining ichida faqat ayollar uchun mo'ljallangan fitness zali mavjud. Fitness zalidagi barcha texnikalar eng oxirgi modeldagi va eng oxirgi trenddagi. Bu yerda yoga mashg'ulotlari bor. Stresslardan xalos bo'lamiz. Ayollarimiz uchun juda ham kerak bo'lgan 3 xil raqs turlari mavjud. Arabskiy tanc, strip plastika va pole dance. Mani qizlarim suzish havzasidan juda ham qo'rqishardi. Hattoki kichkina suzish havzasining yoniga borishga ham qo'rqishardi. Lekin Women Kids'dagi malakali murabbiylar yordamida katta suzish havzasida ballonlarsiz suzishni o'rganishdi. Women Kids ayollar, bolalar va qizlarimiz uchun. Marhamat.